Boshliq kelyapti. Hozir, hozir, bir minut. O'rtoq boshliq, meni ko'tarib olaman. Kerak emas. Eshikni ochib beraman, keling. Abdurahmon, o'zim qilaman. Nimaga, o'rtoq boshliq? Iltimos, qani, yordam berib yuboraman. Qani, keling. Barib bormaysan. Nima ayb ish qildim bormaydi? Voy, vodiy borganda parod qilgansan. Kechirsa bo'ladigan xato yo'q. Hamma xato qiladi, to'g'rimi? Juda boring kelyaptimi? Ha, iltimos, boray. Iltimos. San bilan borishim uchun hozir video qilishim kerak. Kecham bo'lib qoldi. Nima deyapsiz? Samarqand 12 2 uxlamaydi, aktiv ko'rsatadi. Menga ishoning. Iltimos qilaman sizdan. Bo'pti, ana ko'chani nomi nima edi? Bulvarmi? Ha. Ha? O'sha ko'chaga keladigan bolalaringga aytib qo'ygin. Xo'p. Shaxsan ochingizni o'zlari reyd tadbir uyushtiradi degan. Samarqand bulvar ko'chasi, diqqatli bo'lasizlar, yana reyd tadbiriga to'ladi. Ochilovni o'zi katta bolalarni kutib olyapti. Samarqandning katta bolalari, kelaverasizlar bemalol. 27, 28, 29. E, ana boring 30. Ha, bitta tumanni ham qo'shaylik. I, shoshmang, Urgutga boraylik. Urgut xafa bo'lgan, ha? Ha, Samarqand, bizni kutib olinglar, biz yo'lga ketdik. Albatta. Abdurahmon, o'tir boshlaga. Albatta, Urgut biznesmenlar yurti. Secho.